bugungi kunda qayta tiklanuvchan energiya manbalaridan foydalanish ko'lami yanada kengaytirilmoqda bu borada samarqand viloyatida ham yaxshi tajribalar ommalashtirilyapti ya'ni korxona va tashkilotlar bino va inshootlarga quyosh panellari o'rnatilmoqda viloyatdagi korxona va tashkilotlarda elektr va issiqlik energiyasi xarajatlarini kamida yigirma besh foizga qisqartirish bo'yicha alohida dastur ishlab chiqilmoqda unga asosan birinchi navbatda viloyatdagi korxona tashkilotlarning ma'muriy va yordamchi binolariga olti yuzta kichik quyosh fotoelektr stansiyalari o'rnatiladi ularning uch yuz oltmishtasi quyosh panellari ikki yuz qirqtasi quyosh suv isitish qurilmasi bo'ladi hozirgacha birgina viloyat hokimligi binosi tom qismida umumiy quvvati bir yuz ellik kilovatt bo'lgan quyosh panellari o'rnat mazkur stansiyaga nominal quvvati 450 yuz bo'lgan 334 dona monorsta quyosh paneli va 4 ta invertorlar joylashtirildi stansiya yiliga 340 ming kilovat elektr energiya ishlab chiqaradi bundan tashqari samarqand viloyat mahalla va nuroniylarni qo'llab quvvatlash boshqarmasi hamda uning quyi tuzilmalarida ham muqobil energiya manbalaridan foydalanish ishlariga allaqachon kirishilgan xususan boshqarma binosining tom qismiga 45 ta quyosh panelini o'rnatilgani xizmat xonalarini to'liq elektr energiya kas bilan ta'minlash imkonini bermoqda viloyatimiz miqyosida qirqdan ortiq mahallalar soatiga bir kilovatdan uch kilovattgacha bo'lgan miqdorda energiya ishlab chiqaruvchi quyosh e, panellari o'rnatildi va faoliyati yo'lga qo'yildi o'rnatilgan quyosh panellari bir, bir karoche, qyosh, ge, va, kadar, mavcut, 1, mahallani bir kunlik elektr energiyasi uchun kerak bo'ladigan energiyani ishlab chiqarish quvvatiga ega va faoliyatni uzluksiz ta'minlab beradi ikki ming yigirma uchinchi yil yigirma ikkinchi martga qadar viloyatimizda mavjud bir ming bir yuz yigirma oltia mahallaning barchasiga aynan mana shunday quyosh panellarining o'rnatilishi va ulardan foydalanishni yo'lga qo'yishni maqsad qilib olganmiz samarqand shahridagi mirsayid baraka mahallasi binosini ham muqobil energiya bilan ta'minlash maqsadida quyosh panellari o'rnatildi hozirda muqobil energiya quvvatidan beminnat foydalanilmoqda bir yilda anchagina tejamkorlikk ham bor bu masalada masalan men har oy 150-200 ming atrofida to'lasam mahalla binosi uchun bir yilga men 2 million 400-2 million 500 atrofida tejamkorlik qilyapman ma'lumot o'rnida aytish kerakki yana 130 dan ortiq mahallalar binolarida ham muqobil energiya uskunalarini qurish hamda elektr energiyasi bilan ta'minlash ishlari jadal olib borilmoqda hisob kitoblarga ko'ra viloyatda bir ming bir yuz yigirma oltita mahalla binosini elektr energiyasi bilan ta'minlash uchun bir yilda ikki milliard so'm mablag' sarflanadi kelgusida mavjud mahalla fuqarolar yig'inlari binolariga quyosh panellarini to'liq o'rnatish bilan binolar to'liq energiya bilan ta'minlanadi hamda byudjet mablag'laridan ajratiladigan shuncha mablag' tejab qolinishiga erishiladi